Assalomu alaykum hammaga. Yozda issiq jazirama kunlarni yaxshi salqin o'tkazmoqchi bo'lsangiz, AUX konditsionerlar olishingiz mumkin. AUX konditsionerlarimiz xuddi shunaqa ko'rinishda har xil modellardan olib kelib qo'yganmiz. Bu variantlari 12 tali tepadagi variantlarimizdan bor, 18 tali xuddi mana shunaqa variantlardan bor, 24 tali variantlarimizdan bor. 12 tali variantlarimizni xonadon, uy xonadonlarga 40 kvadratgacha bemalol qo'yib ishlatsangiz bo'ladi. Isitish, sovitishlari juda ham kuchli bo'ladi. 18 tali 62 kvadrat bo'lgan joylargacha qo'yib ishlatsangiz bo'ladi. 24 tali variantlarimizni 80 kvadratli bo'lgan joylarga qo'yib ishlatsangiz bo'ladi. AUX konditsionerlarimiz juda ham sifatli. Eng muhimi, bu invertor motorli konditsionerlarimiz tok расход laringizni ham juda ham эконом qilib beradi. Hamda bu konditsionerlarimizni ichki bloklari ham, tashqi agregatlari ham juda ham шум i kam variant hisoblanadi. Xitoyda AUX konditsionerlar o'zini zavodidan keladi, original mahsulot. Bu konditsionerlarimiz xuddi shunaqa DC invertor motorlar bilan jihozlangan, ichlari to'liq misli bo'ladi. Konditsionerlarimizga 3 yil официальный garantiyalari bor. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastda raqamlar qoldiramiz, bizga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Hammaga rahmat.